Hazrati Iso alayhissalomnikin yo'lda ketayotsalar, bir shaytonni ko'radilar. Shaytonni bir qo'lida turpoqmish, bir qo'lida asalmish. Iso alayhissalom nima qilasan bu turpoq bilan asalda deganda, shayton alayhilani aytdiki, mana bu turpoqni yetimlarni yuziga sochaman. Toki yetimlar odamlarga chiroyli ko'rinmasin yana. Odamlar kelib boshini silab qo'ysa gunohlar to'kilib ketmasin. O'shaning uchun yetimlarni yuziga to'xtamay sochib turaman. Yetimlarni odamlar ko'ziga xunuk ko'rsataman dedi. O'shaning uchun yetim bolani qarasangiz, doim bir yuzi horg'in turar ekanda. Otasi yo'q bolalar bor-ku. Endi mana bu asalni nima qilasan deganlarda Iso alayhissalom so'radilarki, so'raganlarida shayton alayhilani asalni-chi g'iybat qilayotgan odamlarni tiliga yalatib turaman. G'iybat qilayotgan odamlarni shu qulog'ini tagiga borib, labiga, tiliga asalni yalatib turaman. Keyin u to'xtamay maza qilib g'iybatni qilaveradi. G'iybat qilgan sari shirini chiqaveradi, lekin u oxiratda savoblari ketayotganini bilmaydi u bechora dedilar.